assalomu alaykum barchangizga kanalimizga xush kelibsiz bugun birgalikda bodring pomidor tuzlamasi tayyorlaymiz videoni boshlashdan oldin sizlarga tuzlagan bodringlarimni ko'rsatib bermoqchiman bir oy avval bodring tuzlash videomda ko'rsatib berganman mana gilos barglari qo'shib tuzlaganmiz birgalikda xuddi o'sha videodagi tuzlagan bodringlarim to'rtta bir litrli bonkaga bodring tuzlab ko'rsatib berganman ko'pchilik komentariyada yozishibdi otbyuboradi yoki retseptiz ishonchlimi deb hech narsa qilgani yo'q mana suvlari ham joyida otgani ham yo'q retseptimiz ishonchli necha yillardan beri o'zimiz foydalanib kelamiz sizlarga ham tavsiya qilaman qo'rqmasdan bemalol foydalanishingiz mumkin endi bodring va pomidor tuzlash uchun avvalo hamma mahsulotlarimizni tayyorlab olamiz pomidorimiz mana shu sortidan foydalandim yuvib tozalangan bodringlarni 4-5 soat oldin suvga solib qo'yamiz ikki yonini kesib Bolgarskini yuvib tozalab olamiz ukrop kerak bo'ladi Chesnok, qora murch lavr yaprog'i va qalampir bankalarimiz ham yuvib tozalab sterilizatsiya qilingan endi birinchi bo'lib bonkaga qora murch solamiz 2 donadan lavr yaprog'i solamiz 2 donadan qalampir 1 dona yashildan 1 dona qizildan soldim ozgina chesnok solamiz tabingizga ko'ra solaverasiz hammasini ukrop solamiz endi pomidor solamiz pomidorni qattiqroq sortidan foydalanishlaringizni tavsiya qilaman oldingi videolarimda ham aytib o'tganman biroz taxlab taxlab solamiz orasida endi ikki dona yashil боlгарсkий solamiz uch dona bodring solamiz bodringni kamroq solganim uchun xrem bargi ishlatmadim siz xohishingizga ko'ra ishlatishingiz mumkin endi yana pomidorlarni solamiz Juda ham zich qilib presslab solmaymiz to'lguncha solib olamiz hammasini mana tayyor bo'ldi hammasiga shunaq qilib solib chiqamiz agar suvni ko'proq bo'lishini xohlasangiz unda sabzavotlarni kamroq solishingiz ham mumkin lekin to'ldirib solganimizda ham baribir hajmi kamayadi va mazaliroq chiqadi suvi ham shirin bo'ladi mana tayyor bo'ldi hammasiga shuna qilib solib bo'lganimizdan keyin issiq qaynab turgan suv quyamiz ehtiyotkorlik bilan quyishimiz kerak bonkamiz sinib ketishi mumkin suv quyganimizdan keyin 40 daqiqaga qoldiramiz xonada 40 daqiqa o'tgandan keyin bonkalarimizni suvini bitta idishga quyib olamiz bu orada gazga yana boshqa suv ham qoyib qo'ygan bo'lishimiz kerak qaynashga chunki bu suvni ishlatmaymiz bonkalarni qopqoqlarini ham issiq suv quyib sterilизоваtsсa qilib olamiz endi har bitta bankaga 3 osh qoshiqdan to'la to'la tuz solamiz tuzi kam bo'lmasligi kerak otib yuborishi mumkin shuning uchun tuzini ozgina o'tkirroq qilsak bo'ladi 1 choy qoshiqdan shakar solamiz va qaynab turgan suv quyib chiqamiz endi har bitta bankaga bir choy qoshiqdan yetmish foizli uksus solib banka bekitadigan bilan bekitib olamiz va yaxshilab tekshirib hammasini bankalar yaxshilab berkitganligini tekshirib olib teskarisiga to'nkarib qo'yamiz keyin esa ustini qalinroq mato bilan yopib bir kunga sovugunga qadar xonada qoldiramiz mana menda bir kundan keyingi holati endi buni bemalol uyimizni podvaliga qo'yib qo'yishimiz mumkin juda ham mazali bo'ladi albatta tayyorlab ko'ring e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat keyingi videolarimizgacha ko'rishguncha xayr salomat bo'ling o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring xayr salomat bo'ling